Sochni fenda quritishning 7 oltin qoidasi. Ko'pchiligimiz sochni parvarishlovchi vositalarga ko'p pul sarflashga tayyormiz. Ammo quritish qoidalarini ham unutib qo'ymasligimiz lozim. Go'zallik salonlaridagi stilistlar esa quritish jarayoniga mukammal yondashadilar. Shuning uchun ham sochlarimiz jilolli va tartibli ko'rinishda bo'ladi. Sochlarni ehtiyotkorlik bilan sochiqda siqing. Birinchi qiladigan ishingiz bu sochdagi ortiqcha namlikni yo'qotish. Namlik sabab soch kutikulasi shishib, sochlar sinchiga olib keladi. Shuning uchun sochlar suv bilan kamroq aloqada bo'lishi kerak. Sochlarni sochiqda ishqalab quritish soch kutikulasi tuzilishini buzadi. Eng yaxshi usul bu sochlarni sochiqda asta-sekinlik bilan namsizlantirishdir. Agar sochlaringiz uzun bo'lsa, ularni shgut qilib sochiqda o'rasangiz ham bo'ladi. Fen ishlatishni unutmang. Bu gap sizni hayron qoldirishi mumkin, ammo fen ishlatish sochlarni tabiiy usuldan quritishdan foydaliroq hisoblanadi. Sababi yuqorida aytilganidek, sochlar kamroq suv bilan aloqada bo'lishi kerak. Termoximiya vositalaridan foydalanishni unutmang. Bunday vositalar bir vaqtning o'zida bir necha vazifani bajaradi. Ular har bir soch tolasini himoyalovchi qatlam bilan o'rab oladi va sochlarni quritib yubormasligiga yordam beradi. Sochlarni salqin havo rejimida quriting. To'g'ri, issiq havoning afzalliklari bor albatta. U sochlardan ortiqcha namlikni yo'qotadi. Bu tarzda qurigan sochlar shaklini uzoq saqlaydi, ammo ular ortiqcha qurib qoladi. Issiq havo sochlarni namsizlantiruvchidan tashqari kerak bo'lgan namlikni ham bug'lanib ketishiga olib keladi. Bu esa sochlarni sinovchan va jilosizligiga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun fenning salqin havo rejimida quritishingiz lozim. Fenning tor uskunachasi bilan foydalaning. Qanday uskuna har bir fen komplekti bilan birga sotiladi. Bu uskuna sochning aniq joylarini quritishga yordam beradi. Fenni bo'sh terisidan 15 cm masofada uzoqligida quritish kerak. Sochlarni qismlarga bo'lib quriting. E'tibor bergan bo'lsangiz, stilistlar aynan shunday usulda sochlarni quritishadi. Bu quritish jarayonini tezlashtiradi va yengillashtiradi. Sochlar odatda 4 qismga bo'linadi. Sochlarning orqa tomonidan boshlab quritish tavsiya etiladi. Sochlarni biroz nam qoldiring. Bu qoida sochlarni haddan ortiq quritib yubormasligingizga yordam beradi. Eng yaxshisi sochlaringiz qurishiga 5-7 daqiqa qolganini tushungan paytingizda fenni o'chirib qo'yishdir. Umid qilamizki, bu maslahatlar go'zal va maftunkor bo'lishingizga yordam beradi.